qayerdagi qurilish rivojlansa, o'sha joyda madaniyat o'sadi, odamlarning ongu tafakkuri yuksaladi, taraqqiyot bo'ladi. Bugun qurilish industriyasi milliy iqtisodiyotni modernizatsiya va diversifikatsiya qilish, aholi turmush farovonligini oshirishda muhim tarmoqlardan biriga aylandi. Soha vakillari esa alohida e'tirofda. Dastlab foydalanishga topshirilgan uy joylarini tahlil qiladigan bo'lsak, 2016 yilda respublika bo'yicha 11 million 280 ming metr kvadrat uy joy qurilgan bo'lsa, o'tgan yilda bu raqamlar 15 million 501 ming kvadrat metrdan ortdi. Bunyodkorlik ishlari hajmiga to'xtaladigan bo'lsak, 2017 yilda 34 milliard 698 million so'mlik yumushlar bajarilgan bo'lsa, joriy yilning yarmi hisobida 43 milliard 17 million so'mlik mablag' sohaga jalb qilingan. Bu jabhada ayni paytda 38718 ta qurilish korxonasi mehnat qilyapti. Qishloq joylarda ko'p kvartirali uy joylar qurilishi bo'yicha 2020 yilda respublika bo'yicha jami 12400 ta uy barpo etilishi rejalashtirilgan. 8400 tasi qishloq qurilish invest injiniring kompaniyasi ishtirokida, 4000 tasi esa yangi tartibda qurilishi rejalashtirilgan. Shaharlarda esa joriy yilda jami 18010 ta uy qurilishi rejalashtirilgan. 4256 tasi O'z shahar qurilish invest injiniring kompaniyasi ishtirokida, 13754 tasi yangi tartibda qad rostlaydi. Samarqand Qorasuv massivi. Bundan 2 yil muqaddam bu yerlarda katta bir shahar barpo etiladi desa hech kim ishonmas edi. Bugun bu hududda zamonaviy binolar qad ko'tardi. Ko'p qavatli uylarda orzu havaslari ushalgan oilalar istiqomat qilmoqda. Qorasuv massivida aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj kam ta'minlangan qismiga ham uylar qurib berilgan. Shuningdek, jahon standartlariga mos ravishda barcha qulayliklarni o'zida mujassam etgan 16 qavatli uylar ham qurib foydalanishga topshirilgan. Bu imoratlarni barpo etish ishlari shu kecha kunduzda ham davom etmoqda. Bizlarning uylarimiz bilasiz, mana shu zilzila bardosh, yaxshi sifatga ega uylar, bularga hamma temir beton konstruksiyalar O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahalliy. Ma'lumot o'rnida shuni aytishimiz kerakki, bu yerdagi 16 qavatli uylarning qurilishiga Turkiyaning bu boradagi ko'zga ko'ringan kompaniyalari ham jalb qilingan. O'zbekiston fuqarosi injenerlarla birga ishlayapmiz. Bu yerda o'zbek quruvchilar, muhandislar bilan birga ishlayapmiz. Bu yerlik muhandislar ham bilim borasida bizdan qolishmaydi. Ishonch bilan aytishim mumkinki, bu turdagi uylarni qurishda endi bizning keragimiz yo'q. O'zbek quruvchilari bu kabi uylarning qurilish texnikasini, texnologiyasini hozirgi kunda bizdan yaxshi bilishadi. Andijon viloyatining Xo'jaobod tumani qir adirliklari bag'rida yangi shaharcha bunyod bo'lmoqda. Berilgan ma'lumotlarga qaraganda 20 gektar maydonda 10 ga yaqin 5 va 7 qavatdan iborat bo'lgan uylar qurilishi rejalashtirilgan. Ayni kunlarda esa uning yarmida 35 ta uyning barpo etilishi yakuniga yetib bormoqda. 1000 ga yaqin texnikalar, 1200 dan ziyod quruvchi muhandislar, suvsozlar, yo'lsozlar, arxitektorlar, mohir quruvchilar mehnati kun sayin bo'y ko'rsatmoqda. Uzunligi 45 metr, og'irligi 60 tonnagacha yukni ko'tarish imkoniyatiga ega bo'lgan viloyatdagi yirik avtokranlarning birini 22 yoshli usta Oybek Oxunov boshqarmoqda. Ota kasbi deydi u biz bilan suhbat davomida. Bolaligimdan bunday tashabbuslarda qatnashish orzuim edi. Mana mustaqil ravishda yangi uylar qurilishiga kirishganman. Hozirda 30 ga yaqin ko'p qavatli xonadonlarni barpo etilishida ishtirok etdim, deydi Oybek. Andijonimiz go'zalligiga, shuna gullab yashnab, ko'rkam bo'lishiga hissa qo'shayotganimdan juda ham baxtiyorman. Xudo xolasa yana 30-40 yillab bunaqa zamonaviy uy joy innovatsion qurilishlarda ishtirok etmoqchiman. Andijonda mana eng katta kranlardan bittasi, faxrlanaman. Andijon viloyati aholisi zich, yer maydoni kichik. Bunyodkorlik ishlarida esa aynan malakali mutaxassislarning ko'rsatmalari, chuqur puxta ishlab chiqilgan loyihalar, geologik o'rganishlar alohida e'tiborga olingan. Bu uylarimizda eng qulaylik tomoni shu qishda issiq bo'lishini ta'minlash maqsadida asosan teplizatsiya loyihasi ta'minlanganligi sababli qishda issiq bo'ladi. Keyin bu uyda bitta narsa geologiya jihatdan haqiqatdan ham 9 balga moslashtirganmiz. O'sha yer shu nima seysmik jihatdan kelib chiqqanmiz. Undan keyin fundamentlari ham hozir shunga hisob kitobi olingan. O'tgan yilda 2 ta 16 qavatli uy qurilgan bo'lsa, joriy yilda ular safiga yana 4 tasi qo'shilmoqda. Energiya tejamkorlik bo'yicha binolar tashqi tomonidan mineral plitalar bilan qoplanadi. Bu yozda salqinlikda bersa, qishda issiqlikda ushlab turadi. Shu tomondan oshcha energiya sarfi bo'lmaydi. Andijonda 2018 yil 1205 ta oila yangi ko'p qavatli turar joy va 2 sotixli namunali uylarga ko'chib chiqishgan. 2019 yil viloyat bo'yicha 49 ta ko'p qavatli va 224 ta 2 sotixli namunali turar joylar foydalanishga topshirildi. Bu esa 1400 ta xonadon o'z uyiga ega bo'lganini anglatadi. Yildan yilga bu ko'rsatkich ortib bormoqda. Andijon shahrida yana 4 ta 16 qavatli turar joy qurib bitkazilayotgani ham e'tiborga molik voqea.
So'nggi yillarda mamlakatimizda bilimli yoshlarni tarbiyalash uchun mustahkam poydevor qo'yildi. Xususan, har bir hududda prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablar barpo etilayotgani, umumta'limni jahon standartlari darajasida rivojlantirish, barcha sohalar uchun iqtidorli kadrlar tayyorlash, yoshlarning salohiyatini yuksaltirishga imkon yaratmoqda. Qisqa muddatda Toshkent, Xiva, Namangan va Nukus shaharlarida prezident maktablari qurilib, foydalanishga topshirildi. Keyingi yillar oralig'ida esa barcha viloyatlarda shunday muassasalarni qurish rejalashtirilgan. Qarshi shahrining qoq markazidagi 2 gektar maydonda xorijiy standartlar asosida ta'lim beriladigan Prezident maktabi qad rostlamoqda. 168 nafar bilimli va salohiyatli o'quvchi tahsil olishi ko'zda tutilgan Prezident maktabida avtoturargoh, o'quv bloki, xorijdan kelib dars o'tadigan o'qituvchilar uchun mehmonxona, mini stadion, voleybol, basketbol o'yingohlari bo'ladi. Xullas, maktab binosi g'oyat ko'rkam, sinflari eng zamonaviy o'quv texnikaviy jihozlar bilan ta'minlangan ko'rinishga keladi. Dars mobaynida muayyan fan bo'yicha o'zbekistonlik o'qituvchi bilan birga xorijlik pedagog ham bolalarga birgalikda bilim beradi. Bu esa ta'lim sifatini oshirish bilan birga pedagoglarning o'zaro bilim va tajriba almashinuvida g'oyat asqotadi. Prezident maktabining qurilishida ishtirok etayotganimiz barcha quruvchilarga bir katta sharaf va mas'uliyat yuklagan. Konstruksiyalarni sifatini joyiga qo'yishda juda katta e'tiborga olinyapti. Bu qurilishimizda yoshlarni o'qishi uchun juda katta imkoniyatlar yaratilyapti. Bu ichki jihozlari bari chet davlatlardan Turkiya, Italiya, Rossiya davlatlaridan olib kelib, dunyo talabiga javob beradigan holda jihozlanadi. Maktab foyemizga kirishda estetik zavq bag'ishlaydigan amfiteatr loyihalashtirilgan, o'shani qurilishlari davom etyapti. Binoning o'rtasida bog' tashkil etyapmiz. Buni ikkinchi etaj qismida ochiq havoda dars o'tilish imkoniyati yaratilgan. Shaharsozlik hujjatlari bo'yicha 2019 yilda rejadagi 35 ta shaharsozlik hujjatlaridan 18 ta bosh reja va 10 ta qishloq ovul fuqarolar yig'inlari hududlarini arxitektura va qurilish jihatdan tashkil etish loyihalari ishlab chiqildi. Buning natijasida respublikamizdagi 113 ta shahar va 142 ta shahar posyolka bosh rejalarga ega bo'ladi. Qo'li gul, hazmi shijoatli O'zbekiston quruvchilari bor bilim va tajribasi, kuch va imkoniyatlarini safarbar etib, bunday ulug'vor vazifalarni sharaf bilan ado etmoqdalar.